Tushuninglar, jon ukalar, mashina minib tirikchilik qilayotgan, mashina minib yurgan birodarlar, tushuninglar. Qilgan har bitta nojo'ya ishinglar rizqinglarga, sog'liginglarga primo aloqasi bor. Qoidaga rioya qilish, o'zingizni polosasiga ketishlik bu harblik chumolilik belgisi emas. Stressli polosaga chiqib ketishlik krutolik belgisi emas, la'natlikning belgisi. Shuni qachon tushunasizlar? Mana piyola. O'sha bitta nojo'ya ish qildingiz, birovni qo'rqitdingiz, bir tomchi tushdi. Yana bittasini bir chiylatib cho'chitdingiz, ikki tomchi tushdi. Birovni ustiga yurdingiz, qo'rqib ketdi, 5 tomchi tushdi. Endi bitta odam Allohga yetib qolgan vali odam, o'zi ham bilmaydi. Alloh yaxshi ko'ring, Allohning valilaridan. Haliginga poposa qildingiz, qo'rqitdingiz, endi bir qoshiq tushdi. Mana piyola to'lganda-chi bitta slif bo'ladi, bitta to'kiladi. Ko'payib ketganda bitta chuqurga tushib ketasiz. Birovni borib mashinasini urasiz. Borib stolbani urasiz. Qayoqdan keldi bu musibat? Sen o'zing so'rab olding bu musibatni. Tushuninglar, jon ukalar, mashina minayotganda Allohdan qo'rqing.